Shunday do'st bo'lamiz inshaalloh. Bizni ko'rib deyishadi, mashalloh. Oqibat qalbda yashasin albat, vaqt o'tib do'stga do'st. Xoh sher bo'lgin va yoki bo'ri. Mayli bo'lgin zamoning zo'ri, senga bo'lsin joylarning to'ri. Mangu yashab qola olmaysan. Dünyada ölümden başkası yalan. Jonini berishga arziydigan qiz topmadimu? Ну, jonimni berishga arziydigan do'st topdim. Bugun bitta qizni assalini o'radim deguncha, seninga bir qara. Senga o'xshagan to'rtta eshak bilan yuribdi. Yanan ben oldum. O, пацан, o'zingdan yasaboma mafiya. Unutma, bizni ham ko'cha qilgan tarbiya. Temalaring ko'paygan sayin soxta do'stlaring ketib, sen bilan birga haqiqiylari qolar ekan. Ichimda shunday armonlar bor. Xohlasangiz kino oling, xohlasangiz kitob yozing. Biz qayerda ekanligimizni emas, qayerdan kelganimizni unutmaymiz. Man rektor urganimda rektor urganlar chetda yursin. Hammamizni omadimizni bersin. Shu o'rmonda qolib ketamizmi deb o'ylagandim. Biz o'rmonlarning qirolimiz, arslonim. Soqolga beradigan jonimiz yo'q. Boshimiz osmon bo'lsin. Do'stlar omon bo'lsin. Ben buradan ayrılamam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır. А можно мне с тобой? Sen ketding kuydirib, boshqasi keldi kuldirib. Battar bo'l endi. Долбоёб. Yuragida sevgi bo'lsin, dard bo'lsin, erkak degan qayga borsa mard bo'lsin. Surxondaryoni mard erkaklarga ko'z tegmasin. Tomga chiqdim, yiqilib tushdim. 10 haykal, qimirlagan kal. He, nima bo'ldi senga? Qotib qoldingmi? Mana qimirladingiz. Ha, auf. Dunyo sinov misli dars. Kimdir osmon, kimdir past. Kimligini unutsang mayli, insonligini unutma bas. Shunaqa zo'rmisan sen? Siz ham zo'rsiz, men ham zo'rman. Birovlarning yo'lidan yurishni yoqtirmayman. U seni tashlab boshqasiga ketsa, mayli, qo'yib yubor ketsin. Bir kun oldinga kelib, sendan kechirim so'rasa, hech qachon kechirma. Yashab turib o'lishni u ham o'rgansin. Paytlar mani yuragimni o'yin qilgandi. Mana ko'ryapman. Endi sani hayotingni o'yin qilishyapti.